Assalomu alaykum. Dunyoda sodir bo'lgan voqealar sharhi yana kundalik dajestimizda. Qazoning Rafah shahridan reportajlar uyushtirayotgan Qatarning Al Jazeera telekanali muxbiri Tariq Abu Azzumning ma'lum qilishicha, o'tgan tun tinch aholi uchun o'ta og'ir kelgan va kamida 20 nafar falastinlik, jumladan 5 nafar yosh bola Isroilning aviazarbalari tufayli halok bo'lishgan. O'nlab odamlar yaralangan. Shu kunga kelib Isroil agressiyasi tufayli halok bo'lgan falastinliklar soni 34488 kishiga yetgan. 77643 nafar inson jarohatlangan. G'azo janubida joylashgan Rafah shahridagi majburiy ko'chirilgan aholi lageridan falastinliklar o'z chodirlariga AQSh universitetlaridagi talabalarga tashakkur bildirib nomalar yozib olishgan. Biz g'azo bilan birdam talabalardan minnatdormiz. Sizning bizga yo'llagan nomalaringizni o'qidik. Tashakkurlar. Ayniqsa Kolumbiya universiteti talabalariga deb yozilgan chodirga. G'azodagi bolalar ham amerikalik talabalarga Isroil genotsidiga qarshi Falastinni qo'llab namoyish o'tkazishayotgani uchun chin ko'ngildan rahmat aytishmoqda. Bolakaylar qo'lidagi plakatda g'azoni qo'llayotgan talabaga rahmat. Har doim inson bo'lib qol deb yozilgan. AQShning yetakchi universitetlarida Falastinni qo'llab-quvvatlab uyushtirilayotgan norozilik namoyishlarida hibsga olingan talabalar soni 700 dan oshgan. Namoyishchilar G'azoda Isroil tomonidan amalga oshirilayotgan qirg'inni to'xtatish, shuningdek, universitet ma'muriyatlari Isroilning G'azoga hujumini qo'llab-quvvatlayotgan firma va kompaniyalar bilan aloqalarni uzishga chaqirishmoqda. Harvard universiteti talabalar harakati universitetning talabalar bilan ishlovchi dekani ularning ishi tartib-intizom qo'mitasiga oshirilishi bilan tahdid qilganiga qaramasdan Falastin bayrog'ini o'rnatishgan. Isroil vazirlari birin-ketin falokatga yo'liqa boshlashdi. Isroil harbiy vazirlar mahkamasining a'zosi Davlat lageri partiyasi yetakchisi Benny Gantz dushanba kuni mototsiklda sayr qilayotib avariyaga uchrab jarohatlangan. Voqea G'azo sektori chegarasi yaqinidagi Yad Mordahay qishlog'i yaqinida sodir bo'lgan. U shifoxonaga olib ketilgan. O'tgan hafta ichida bu Isroilning oliy martabali mansabdor shaxslari bilan bog'liq 3-chi baxtsiz hodisa. Ularning ikkitasi vazirlarning shifoxonaga joylashtirilishi bilan yakunlangan. 26 aprel juma kuni Milliy xavfsizlik vaziri ultra-o'ng millatchi Itamar Ben-Gvir Ramla shahrida avtofalokatga uchragandi. Uning xizmat mashinasi svetoforning qizil chirog'ida o'tayotib, boshqa mashina bilan to'qnashgan va ag'darilib ketgan. Ben-Gvir arzimas jarohatlar bilan shifoxonaga yo'l olgandi. Hagadagi xalqaro jinoyat sudi G'azodagi adolatsiz harbiy operatsiya tufayli Isroil bosh vaziri Binyamin Netanyaxuni hibsga olish to'g'risida order berishi mumkin. New York Times nashrining ma'lum qilishicha, Isroil hukumati bosh vazirga dohil boshqa oliy martabali shaxslarga nisbatan order berilishiga tayyorgarlik ko'rmoqda. Nashr manbalarining so'zlariga ko'ra, Isroil hukumatidagilar Hamasning 7 oktyabr kungi hujumiga o'ta shafqatsiz javob qaytarganlikda ayblanishi mumkin. Ayblov uchun yana bir sabab G'azo sektoriga insonparvarlik yordami kiritilishiga monelik ko'rsatgani bo'lishi mumkin. Bir vaqtning o'zida sud Hamas yetakchilarini hibsga olish bo'yicha order berish masalasini ham ko'rib chiqmoqda. Biroq aynan kimlarga va qanday jinoyatlarga nisbatan order berilishi hozircha noma'lum. Nashrga ko'ra, xalqaro jinoyat sudining bunday qarori dunyoning ko'plab davlatlarida Isroil manziliga haqoratomuz ma'naviy shapaloq bo'ladi. Bu esa Hamasga qarshi harbiy kampaniyaga ham o'z ta'sirini o'tkazishi mumkin. Davlat kotibi Antony Blinken Isroilning Hamasga taklifini maqtadi va arab davlatlarini Eronga qarshi birlashishga chaqirdi. Blinkenga ko'ra, Isroil Hamasga G'azo sektorida o't ochishni to'xtatish bo'yicha o'ta himmatli taklif berganmish. Unga ko'ra, yarashuv evaziga 20 dan 40 nafargacha garovda ushlab turilganlar ozod qilinishi kerak. Hamas tezda bir qarorga kelishi lozim. Umid qilamanki, ular to'g'ri qarorga kelishadi, dedi Blinken. U shuningdek arablarni Eronga qarshi birlashishga chaqirgan. Kurfaz davlatlariga yanada jips mudofaa integratsiyasi kerak, dedi u. Blinkenning ta'kidlashicha, yaqin haftalar ichida AQSh 6 davlat bloki bilan birga havo hujumidan va raketa hujumidan mudofaa tizimini integratsiyalashtirish va dengizda xavfsizlikni mustahkamlash bo'yicha muzokaralar olib boradi. Kurfaz davlatlari arablari katta integratsiya va katta tinchlikni tanlashdi, degan Blinken.
Ukraina Xarkiv shahrining 10 minglab rossiyalik askarlar tomonidan qamal qilinishiga tayyorlanmoqda. Ukrainaning kattalik bo'yicha ikkinchi shahari Xarkivni ishg'ol qilish uchun Rossiya 20 mingdan 40 minggacha bo'lgan harbiylardan foydalanishi mumkin degan Bild nashriga Ukraina armiyasidagi manba. Bu holatda biz shimolni mudofaa qilamizmi yoki sharqni degan ikkilanish qarshisida qolamiz. Har ikkisini amalga oshirish amalda imkonsiz holat, dedi u. Boshqa bir ukrainalik harbiy rossiyaliklarning Xarkivga hujumini eng ehtimolli ssenariy deb atagan. Avvalroq Ukraina razvedkasidagi oliy martabali manbalar Financial Times nashriga may oyi oxirlarida Rossiyaning Xarkivga yirik hujumini kutayotgani, bu hujum avvalida Rossiya shaharni raketalardan o'qqa tutishini aytib chiqishgan edi. 2 yil o'tgandan so'ng rossiyaliklar hujum uyushtirish uchun o'z kuchlaridan qanday qilib samaraliroq foydalanishni tushunib yetishdi. Hozir frontga son-sanoqsiz bombalar tashlanmoqda. Avval faqat biz egallab turgan ayrim obyektlarga emas, har bir binoga bomba tashlanmoqda, degan ukrainalik zobit Bild nashriga. Harbiy tahlilchi Dara Massikotga ko'ra, Rossiya Xarkivga hujum uyushtirish uchun yana bir safarbarlik to'lqinini o'tkazishi lozimligini, buning uchun kamida 100 ming askar kerak bo'lishini ta'kidlagan. Agar Kreml Xarkivni yoki Ukraina janubini egallamoqchi bo'lsa, bu avvalgidan ham murakkabroq masala bo'ladi va ruslar juda katta kuch to'plashiga to'g'ri keladi, degan ekspert. Rossiya prezidenti Vladimir Putin mudofaa vaziri Timur Ivanovni qamoqqa olish bilan vazir Sergey Shoyguni zaiflashtirishni maqsad qilib teatr o'ynadi, deb yozmoqda Financial Times. Nashrga ko'ra, Wagner xususiy harbiy kompaniyasi rahbari Yevgeniy Prigozhin o'ldirilgach, Shoyguning pozitsiyalari birdan kuchayib ketgan. Nashrning harbiy idoraga yaqin manbasiga ko'ra, Timur Ivanovning hibsga olinishi Rossiya mudofaa vazirligidagi korrupsiya masalasini yana o'rtaga olib chiqqan. Bu haqda o'tgan yilning avgustida Prigozhin tinmay gapirar edi. Jumladan, Wagner yollanma jangarlar yetakchisi o'g'rilik bilan shug'ullanayotgan front ortidagi kalamushlar bilan shug'ullanish kerakligini takrorlar edi, degan manbalardan biri. Unga ko'ra, Putin Prigozhin haddidan oshdi deb hisoblagan bo'lsa-da, lekin o'zini xatoga yo'l qo'ygan deb hisoblamaydi. Chunki o'zining elitasida qaysidir fraksiya juda katta ta'sir doirasiga ega bo'lishidan juda qo'rqadi. O'zining ta'sir kuchini ko'paytirib borayotgan idorani tahqirlash maqsad qilingani Ivanovning qay tarzda qo'lga olingani ham ko'rsatib turibdi, dedi manba. Tojikiston Tashqi ishlar vazirligi Rossiyaning Tojikistondagi elchisi Semyon Grigoryevga Tojikiston fuqarolarining Rossiyada jiddiy diskriminatsiyaga uchrayotgani fonida norozilik notasini topshirdi. Diplomatik idora Rossiyada ommaviy xarakterga ega bo'lib borayotgan Markaziy Osiyo Respublikasi fuqarolariga nisbatan e'tiborli negativ munosabat yuzasidan o'z tashvishini bildirgan. Notada bunday xatti-harakatlar aynan Tojikiston fuqarolariga nisbatan qo'llanilayotgani, bu esa Rossiya-Tojikiston munosabatlarining ruhi va an'analariga mutlaqo mos emasligi ta'kidlab o'tilgan. Avvalroq Tojikiston Tashqi ishlar vaziri o'rinbosari Sodiq Imomiy Tojikiston fuqarolariga Rossiyaga kirishga asossiz rad etishlar soni ko'paygandan tashvishini bildirgan edi. Qozog'iston va Rossiyaning Orenburg oblasti chegarasidagi Sagarchin nazorat o'tkazish punktida mingga yaqin tojikistonliklar Rossiyaga o'ta olmay kutib qolishgan. Tojikistondan uchib borganlar aeroportlarda ham to'planib turishibdi. Rossiyalik chegarachilar ularni so'roqqa tutmoqda, smartfonlarini sinchiklab tekshirishmoqda. Bugunchalik sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shu. Salomat bo'ling.